Socially Design Academy. Assalomu alaykum hammaga. Darsimizni davom ettiramiz. Bugun bizlar mana shu kart qismini UI'ni tayyorlab chiqamiz. Demak, boshladik. Xo'p, mana bu orqa fondagi kartlarni rangini oq qilaman. Va mana shu tekstlarni rangini esa o'sha to'q rangda beramiz. Ya'ni to'q ko'k rangda beramiz. Bularni ham to'q ko'k rangda berish kerak. Va buni mana shu rangda beramiz. Kopiya qilamiz rang kodini va bularga ham o'sha rang kodini ulashamiz. Tayyor bo'ldi. Ana endi mana bu rasmlar rektilimizga rasmlar kerak bo'ladi. Plugins bo'lib o'tib, yana o'sha unsplash va bu yerda interior deb qidiramiz. Hop. Birinchisi mana shu. Xo'sh. Hozir qo'yib olish kerak bo'ladi. Hop, keyingisi mana shu. Hop, bunisida mana shu yotoqxonani qo'yamiz va oxirgisi mana shu mehmonxonani qo'yib qo'yamiz. Ya'ni zal desa ham bo'laveradi. Oshxonami? Oshxonaga o'xshabdi. Hop, ana endi mana shu murchidagi qismlarni UI'ni tayyorlaymiz. Hop, start deb yozaman. Va bu yerda mana shu startni kopiya qilib turib bu yoqqa qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ikkalasini belgilab turib, ikkalasi ham olov rangda bo'ladi. Bunga kopiya qilib turib, mana shu ikkalasini bu yerga qo'yib qo'yaman. Hop, masofasi 20 va 35 bundagi. Hop. Hop, bir xil. Hop, bunga ham qo'yib qo'yamiz. Bunga ham qo'yib qo'yamiz. Shunday. Va endi mana bu qismlarni esa to'q ko'k rangda beramiz. Hop. Yana bitta narsa esdan chiqdi. Hop. Bunda mana shu rasmlarda soyalar mavjud edi. Hop. Soyalarni berishni ko'rsatib o'taman. Hop, mana shu rasmni duplikat qilib olaman. Hop. Duplikat bo'ldi. Xo'sh. Va mana shu orqadagi rasmni sal kichaytiramiz. Hop, 32 bo'ladigan bo'lsa, mana shuni 40 qilishimiz kerak bo'ladi. 40 va pastga ham 40 piksel surib qo'yamiz. Hop, buni blurini, ya'ni effektni qo'shib turib, mana shu drop shadowdan layer blurni tanlaymiz va mana shu quyoshdan qo'shib turib, hop, buni blurni 64 beramiz. 64 berdik va opacity'ga 25%. Shunday. Qolganlarni ham xuddi shunday bajarib turamiz. Bunga ham layer blur va 64 piksel. Hozir buni
opacity 25. Xuddi mana shunaqa davom ettiramiz. Shunday va bunga ham effektdan layer blur va 64. Opacity esa 25. Bunga ham xuddi shunday. Shunday holatda. Hop, kartlarimiz tayyor bo'ldi. Ana endi bularga ham berib o'tishimiz kerak bo'ladi. Hop, oldingi video darsimizda mana shuni rangdan berib o'tgan edik. Adashib rangini olov rang emas, oq rangni berish kerak edi va ichidagilarni bu olov rangda berishimiz kerak bo'lar edi. Hop, shunday. Bunga ham shunaqa narsa, ya'ni mana shu olov rang va strokni ham yoqib qo'yishimiz kerak. Bunga ham olov rang beramiz. Bunda ham xuddi shunday. Hop, mana shundan bitta nusxa olaman va bu yerga joylayman. Bunisi esa kerak emas. Hop, masofasi 10 piksel ekan. Bunda esa bunga ham 10 piksel berishimiz kerak bo'ladi. Regulardan medium va rangi oq, ya'ni olov rang. Buni orqa fondagisi esa oq rang va strokadan olov rangni beramiz. Va buni biz kamaytiramiz. Shunday. Hop, mana shu kart bo'limi ham tayyor bo'ldi. Keyingi darslarimizda qolgan qismlarni ham UI'ni tayyorlaymiz. Xayr, salomat bo'linglar. Socially Design Academy.